Mana bu katagimiz 3 metrga 1 metr. Bo'yi 1.20. İki xonali bu tomonida, bu tomonda ham tuxum qiladiganlari bor, ikkala tomonida ham. Bu tomoni 1 metr, bu tomoni 2 metr. İki xil tovuqlar boqilaveradi. Bo'yi ham baland. Birami boqsa ham juda yaxshi bo'ladi. Stiklovatalar bor. Tomlari qizil cherepitsadan bosilgan. Setkalari birga bir setkadan bo'lgan. Mana bu katagimiz ixchamroq variantda 1.20 ga 1, bo'yi 1.20. Bular ochiladi. Mana bu katagimiz kaptar katak. Sal kichikroq variantidan ham yasang deb aytishgan uchun mana kichikroq varianti. Kraskalari ham 4 xil kraskadan chiqarilgan. Ko'rib turganingizda mana juda chiroyli kraska bu. Unnishda gnizdosi bor. 26 ta kaptar sug'oradi. Mana bu yon ko'rinishi. Oyog'i 50 sent tepada. Obshi bo'yi 1.60. Mana bu yerda mana kecha ham aytib o'tib ketdik. Bu kattarog'i. Past tovuq katak, tepasi kaptar katak. On sakkizta gnizdosi bor, lampochkalari bor, o'rnatib qo'yilgan. 1.70 ga 1 metr. Bo'yi 2 metr. Buni ham portichkalari ochiladi.